Cherstega? Voyga. Xo'sh. Qanaqa sizga ana taktika, summa? Har doimgidek. Aha. Barter bor, boshqa sochlar, uy joy, kreditlar bor, kreditga mol beramiz-ku endi anaqa ta'minotga. Ta'minotga, davlat tomonidan berilgan imtiyozli kreditga shu raqam berasizlar. Bes problema kelaversin. Yana bitta zo'ri, uni aka qo'chqorlar. Qo'chqorlar. Bugun ertaga 3 kun mana shu qayta orasida kelsa, 5 ta olganga bitta qo'chqor. Qo'chqor ham go'shi 50 kilo kam kelmaydi aka. 5 ta olganga bitta qo'chqor. 5 ta olganga? Nech puldan olsamiz, barakadan keyin bitta qo'chqor ketaveradi. Shunaqa aka. Qani bo'lmasa video rolikni boshlaymiz, mollarni tushiramiz. Janona bilan tushamiz. Nega? Tinchlikmi? Shuni so'rashyapti. Ketdik. Ha. Angustani qarang. Bu daragi mol yaqin o'tib ketmasin. Hurmatli obunachilar,
sanab charchab ketadigan joylariga keldik. 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta. Adashib ham ketdim aka. Yo'q, tushadigani 9 ta bo'ladi. 9 ta. 93li bilan 222 25 55 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin, hurmatli obunachilar. Zo'rin so'ragali kevoringlar Toshkent viloyati Qibray tumani Mayskiyda, ya'ni Sher degan fermalarda. Mana ukalarimizni turishibdi. Aga, orqaga o'ting, orqaga. Yo'q, qarang. Naryoni taqillatadi. Ko'rsating aza. 9 ta mi, 10 ta bo'ldi mi? 10 ta. Mana 22 ta tushsa kerak menimcha. 10 ta bo'ldi mi, 10 ta mi? Qayda? O zaman bu doğru gitti mi? 12 ta bo'ldi. Hayda. 15. Bu şey. Angus 120 ta. Qanasini adenlik qilish kerak Angusda. Xorazm yog'ilay ketib kerak menimcha. Aytdimki 22 ta deb. Odil aka? 22 boshlagan. 22. Bu şey. Ha, 28 tan sherigida bo'lsa bilan 50 ta bo'ladi. Obunachilar, mana endi to'lyapti, ko'rasizlar. To'lyapti. Kundan kunga rivojlanib ketamiz. Mashinalarimiz chiqib ketgandan qolganlar mana. Shuna kliniklarni tanlash boshlandi. Ketdi mana. Ketishlar boshlandi, xudo xolisa. Bilan bilan xayrlashamiz, qisqacha to'liq va ma'lumotni yana yig'izib ko'rsatadiganmiz, yig'izamiz, bo'lmasa mana shu hammasi sotiladi. Narx-navolarini ham aytib ketamiz. Ketishda yo'lingiz bexatar bo'lsa, davay og'alarim. Ketdi mana, hurmatli obunachilar. Qoyilman, qoyilman. Alloh ziyoda qilsin ularni. Sen zo'r narsa. Zo'r narsa. Sizni men endi ko'rdim, dedim, og'izni. Ketdi mana, chiqib ketdi bittangiz, yana. Mana boshlandi. Modulga. Charchamadingizmi? Yo'q, xudoga shukr. Adash ketmadingiz. Shunaqa, endi telmedis kabi bo'ldik-ku. Nech bilan boshlanadi? Qaray. Eng arzon. Angus ham bor. Mickey Mouse bor, Greenford bor. Qozog'iston Bela galaktikasi bor. Galaxy bor. Hammasidan bor aka, Semintal bor. 400 bosh mol. O'zimdagi 100 ta bilan 500 bosh mol bo'ldi. 6 soat kechikib aytdik, 15 ta mashina keladi. Narx qanaqa? Narxi mana. Aksiyadimi? Qurban hayda aksiyasi qilib bering qani. Aka 8 milliondan boshlanadi. 8 milliondan 17 milliongacha boraman. 8 milliondan nechta qilib bera olasiz? Shuni aytib keting. 10 ta qilib beraman. 10 ta? 10 ta qilib beraman. Bugun 15-inchi anaqa kuni. Bugun erta uspet qiladi aka. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar. Nargidan olib qo'ying.